Layk bosgan bo'lsa 1 million ketadi, qarang. Assalomu alaykum. Son aytsanglar, pul yetib olasizlar. Son aytasizmi? Keling, birdan yuzgacha son aytib keting. 28. 28 pul sizga, oling, xohlagan tarafingizni saning. Bering, qo'lingizdagilarni ushlab turaman. Oling, bering. Mana pulni oling. Mana bularni bering, ushlab turaman hammasini. Qani, ketdi. 28 pul sizga. 27. Voy, qarang, qarang, qarang. Voy, ozgina qoldi. 29 ga 100 ming so'm bo'ladi. Qarang, men sizga qo'lingizdagi pulni 1 million qilib beraman agar Temur bratga подписка, oxirgi 10 ta videoning bittasiga like bosgan bo'lsangiz. Bu like bosgan bo'lsangiz 1 million beraman men. Instagramingizni ochib bering, shunda tekshiraman. Voy, hozir nima bo'layotganini bilasizmi? Yo, qo'lingizda turib tursa, Instagramingizga kirib bering. Voy, voy. Like bosgan bo'lsa 1 million ketadi, qarang. Подписка bo'lgan ekanlar. Wow. Bering, o'zi tekshiraman. E, turing, noto'g'ri. Shumada? Yo'q, bering. Do'stlar, qaranglar, hozir siz aniq 1 million yutib olasiz. Temur bratga подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videomdan хотя бы bittasiga like bosilgan bo'lishi shart. Yo, oxirgi 10 ta videomdan bittasiga like bosgan bo'lsangiz bo'ldi. Oxirgi 10 ta video Mana. mana. E, voy, nima qildingiz? Подписка ham bo'lmagan ekansiz, qarang. Voy, niyat qilasiz. Mana yoningizdan chiqib turibman. Yutug'ingizni olishingiz mumkin. O'yinimiz yoqdimi? Haqqoniymikan? Joningiz sog' bo'lsin, charchamang. Xo'p. Do'stlar, mana bu sizlarga haqiqiy nima deydi, ana saboq bo'ldi. Hech qachon mani отписка qilib qo'ymanglar va ko'rib turgan videolarga like bossanglar, keyingi ishtirokchilar bo'lishinglar mumkin. Agar homiylarimga подписка bossanglar, 10 millionga yaqin pul yutib olishinglar mumkin. Qani go.